Baraban o'yinimizda mana spiskamiz to'ldi. Mana shu spiska bo'yicha o'yinimiz 200 dan bo'lyapti. Yutuq 2000 rubl. Hozir kim g'olib bo'lsa, o'shani aniqlaymiz hozir. Mana boshladik aylantirishni. Chapdan o'ngga qarab aylantiramiz. Mana bu yerda mana qizil tomonda turibdi. Oqqa o'tgani yo'q. 12-raqam. 12-raqam Alisher. Alisher 2000 rubl yutuq egasi bo'ldi. 2000 rubl. Alisher karta nomeringizni yozib jo'natasiz. Xohlasangiz sразу jo'natamiz, bo'lmasa bank qilib yana o'yinni dalchi davom ettirasiz. Qani o'yinga marhamat.